Assalomu alaykum. Biz bugun Shoh Abdumalik ota ziyoratgohiga tashrif buyurdik. Shoh Abdumalik ota to'liq ismlari Malik Abdulloh ibn Ahmad ibn Qul Muhammad ibn Qodir al-Iloqiydir. Shayx Shoh Abdumalik otaga doir ma'lumotlar jurnalist Mo'min Qayyumning Ohangaron monografiyasida keltirilgan. Shayx Shoh Abdumalik ota Turonda mashhur bo'lgan Hoji Ahmad Yassaviyning dastlabki muridi bo'lgan Hazrat Mansur otaning farzandlari bo'lgan. Shoh Abdumalik ota Zangi otaning bobolari edilar. Shoh Abdumalik ota 11 asr oxiri, 13 asr boshlarida yashab o'tganlar. Buxorodagi madrasada tahsil olib, sufiylik asoslarini o'rganadilar. Yusuf Hamadoniy ta'limotini chuqur egallagan shayx, arab, fors tillarini mukammal bilgan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, shayx Buxoro va Iloq madrasalarida falsafa, mantiq, mineralogiya fanlaridan dars berganlar. Shoh Abdumalik otaning maqbarasi kulliyot shaklida bo'lib, madrasa, maqbara va masjiddan iborat bo'lgan. Maqbara tagida yer osti yo'li va chillaxona bo'lgan. Bu majmua Amir Temur tomonidan bunyod etilgan deyiladi. Shoh Abdumalik ota u kishining taxallusi bo'lib, ular ilmda zukko, nihoyatda barkamol hisoblangan. Ko'plab asarlar muallifi, lekin yozgan asarlari bizning davrimizgacha yetib kelmagan. Karomatlar sohibi bo'lgan shayxning ziyoratiga odamlar yurtimizning turli go'shalaridan kelishgan. Bu maskanni yaxshiliklar ulashuvchi, ilm ulashuvchi maskan deb atashgan. Vafotlari 1203 yilda. Shoh Abdumalik otaning ko'plab shogirdlari bo'lib, shayx nihoyatda saxovatli, xushbichim, chehralari kulib turadigan shaxs bo'lgan. Odamlarning yumushlari, so'rovlari amalga oshganligidan shodlanganlar. U zot odamlarning qalbini anglagan. Bu kishidan xalq shodlangan va shu boisdan otani e'zozlab Shoh Abdumalik, Shodi Malik ota deganlar. Rivoyat qilishlarcha Shoh Abdumalik ota 63 yoshga kirganlardan so'ng bobolari Ahmad Yassaviy singari yer ostida chillaxonada yashaganlar. Xalq orasida u kishini 120 yoshga kirib vafot etgan degan rivoyatlar yuradi. Zangi ota Shoh Abdumalik otani ziyoratiga ko'p marotaba kelgan. Aytishlarcha Zangi ota u kishining huzuriga bomdodda kelib shomda qaytar ekan. Shoh Abdumalik ota karomat egasi bo'lib, yaxshilik ulashuvchi avliyo bo'lganlar. Tug'ilish o'limga qo'yilgan dastlabki qadamdir degan edi Goethe. Dunyoda hamma narsaga turlicha ta'rif berish mumkin, ammo o'limning ta'rifi barcha tilda bir xil yangraydi. Hech kim inkor qilib bo'lmaydigan haqiqat. Darhaqiqat, o'lim hali biron bir odam tomonidan inkor etilmagan. Bundan buyon ham bu ishga botina oladigan inson chiqmasa kerak. Shu yerda mo'min odamning qalbida bir savol sizib keladi. Nima uchun o'limning haq ekanligini bila turib, unga tayyorganligimiz yo'q? Bu savol bir necha ming yildan beri yangraydi. Buning javobi haqida bosh qotirganlar ham bo'ldi. Bu savolga iloji boricha umuman to'xtalmaslikka uringanlar ham topildi. Eng asosiysi, o'shalarning hammasi vafot etib ketdi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, shu savolga qay yo'sinda javob bergan bo'lmasinlar, ularning barchasi o'lim bilan ro'baro kelishdi. O'lim biron bir qalb egasi tomonidan inkor etib bo'lmaydigan haqiqatdir. Bugun biz ham shu savolga javob izlab ko'ramiz. Izlanishlarimiz jarayonida o'limning mohiyatini chuqurroq o'rganishga, anglashga harakat qilamiz. Zero, sof e'tiqodda yashab shu maqsad, muqaddas tuyg'uni ulashib ketgan ota-bobolarimiz ruhi bizning izlanishlarimizdan shod bo'lsa degan umidimiz bor. Allohga iymon keltirmagan, toshdan da qattiqroq qalb sohibi ham yaqin odami vafot etganda bir seskanadi. Qalbi og'riydi va o'zi ham bir kunmas bir kun o'lim bilan ro'baro bo'lishini o'ylaydi. Musulmonlar esa hamisha Allohning qazosi ila bu dunyo bilan xayrlashib, boqiy dunyoga borishlarini his qilib yashaydilar. Bu ikki toifa o'rtasidagi farq shuki, ularning biri qiyomat kelishiga ishonmaydi, ikkinchisi albatta bir kun hamma qayta tirilajakligiga iymon keltiradi.
Bizning xitobimiz umumiy. Biz bugun har ikkala tomonga ham foydadan xoli bo'lmaydigan jihatlarga to'xtalib o'tamiz. Allohning qazosi istalgan paytda kelib qolish xususida hammaga birdek murojaat etmoqchimiz. O'lim haqiqatligi isbot talab qilmaydigan eng aniq haqiqatdir. Olimlar Allohning kalomlari nomini tarjima qilib, turli millatdagilarga tushuntirib berishga harakat qilishadi. O'limdan keyin boshqa ma'ruzaning keragi yo'q. Hasan Basri. O'limni tasvirlash juda ham og'ir. U shunday bir og'ir holatki, haqiqatligi uchun ham ko'ngilni titratib yuboradi. Inson dunyosini nima go'zal qilishi mumkin? Boylik, go'zal uy-hovli, qimmatbaho kiyimlar, lavozim, hamda shuhrat, obro'-e'tibor shularmi? Yo'q, ularning barchasi Alloh taolo sizga taqdir qilgan kundan boshlab sarobga aylanadi, sochilib ketadi, to'zg'ib ketadi. Afsuski, hamma o'lim kelishini tan olsa-da, qayta tirilishga ishonmaydigan odamlar oramizda yurishibdi. Ular o'lib qolmasdan burun bugungi dunyolarini go'zal qilmoqdalar. Mol davlatga ko'milib qolsalar hamki, yana va yana chiroyliroq hayot kechirishga urinmoqdalar. Xalq orasida tengsiz obro' qozonish niyatida tunu kunlarni bedor o'tkazayotganlar kam oramizda. Kasbdoshlari orasida benazir ekanligini namoyish etish ilinjida butun umr bo'ydoq o'tayotganlar ham topiladi. Olimlardan biri chiroyli xutba aylagan ekan. Do'st izlasang Alloh yetadi. Ulfat izlasang Qur'on yetadi. Mol istasang qanot yetadi. Dushman istasang nafs yetadi. Nasihat istasang o'lim yetadi. Qalbida zarracha iymoni bor kishilar o'limni ikki dunyo oralig'idagi bir holat deb tushunishadi. Har bir jon o'limni totquvchidir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam qabrlarni ziyorat qiling, zero u sizlarga o'limni eslatib turadi deb marhamat qilganlar. Ko'rgan bilganlarimizni she'riy satrlar orqali bayon etamiz. Indamaslar olamin sayr ayladim. Sayr etib men beriyo xayr ayladim. Eng ajib olam erkan bu olami, sayr etsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda beravzan ekan har bir bino, uli binolarning ichida yo'q havo. So'risi yo'q, ayvoni yo'q, sahni yo'q, aqrabolari yo'q, aziz mehmoni yo'q. Beo'choq'u bepalosu betanur, betaomu belibosu qaytanur. Aksarin tomin bosibdir xoru xas, sohibi bor-ku, va lekin benafas. Tomi ham, devori ham tuproq erur, eski g'ordan ham qorong'iroq erur. Ustida sonsiz ming chumoli yo'rg'alar, turli turli qurt qo'ng'iz o'rmalar, qoru yomg'ir tomlarin qilmish xarob, loyga aylanmish ta'ba olijanob. Bu binolar yonma-yon, katta, kichik, ba'zisi kimning uyi nomi bitik. Ba'zisin ustida naqshinkorlik, zangi marmarga bitik yodgorlik. Ermi, xotinmi, qarimi, yoshmi, yoki jodu ko'zmi, qiyg'och qoshmi, kambag'almi, boymi, yo olimmidi, yoki hokim, yoki hakim, ulkim edi. Yo gadomi, yo halim, yoki chapan, kim tanib olar suyakning rangidan. Bir-biridan farqi yo'q hech kimsaning, posti yo'q, so'ngak erur tananing. Ming takabbur bo'lsa ham davosi yo'q, nozaninlar nozi istig'nosi yo'q. Makr etishga holi yo'qdir makkorning, holi yo'qdir toat uchun dindorning. Bir nafar ham og'zi sassiq, mast yo'q, so'kkuvchi til, urguvchi zo'r dast yo'q. Qo'ydi chiqdi yo'q uning ro'zg'orida, oldi yiqdi yo'q uning bozorida. Birni yuzga, yuzni mingga sotguvchi, ajralib saroyidan jim yotguvchi, elni behuda malomat aylagan, og'zidan gul o'rniga chiqmish tikan, kimsada yo'q madhu vasfu la fuqof, yo'q g'araz ham, dag'dag'a, janju masof. Ko'zgu yo'q devorida ko'rmas o'zin, qancha kir bo'lmasin yuvolmaydir yuzin, besh qo'lin og'ziga tiqqan nafsibat, qoniga tuproq to'libdir to'abat. Shuning bilan bugungi lavhamiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan O'zbekiston Milliy Universiteti 3-chi bosqich mustaqil izlanuvchisi Dildora Qoraboyeva bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.